Azizler benim yurtum telekanalda aman aman dasturunu devam ettiremiz. Bizim bugünkü mehmanımız, tanıklı Esra'da hanımdası, Ustazada hanımda Farruh Kamilov kelimde. Farruh, dostum hoş gelipsiz. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yeah. Şuna hazır şaşlar mı? Ama hazır, bu davur kanalı. Kalla koyuş meseyle buldu. Şükür deyik. Rahmet. Aman mısınız? Sonuçlar, rahmet. Kottukun, rahmet. Farzantlar kalı. Zor? Yaxşı mı? Cüdeyim. Ya kosteyim aslında, yaxşı bolisin. Korup, cüde kursan böyle yapmaz. Farruh, sanatını kançalık yaxşı korasız. Umumun, sanat için nümelerge tayyarman de böyleysiz, dostum. Adamla bilesiniz, sanat korbogeller için. Bizden uyumuzda borlik için bu unaka katta uzgarış bulmayan değil. Mesela adamla yo advokat, yo yurist bogeller deydi. Yüte ağına kadar cencel böyle. Nümede olsan, uya uya buluş mümkün idi. Şengi bize de unaka anaka bulmayan. Adamla çünkü ma qanaqatsa bo'ladi. Shafyor emas, endi yo'llarda oblastlarga borsalar, anaqalarga borsalar, gastrollarga men mashina haydab borardim-da. Kichkinaligimdan mashina o'rgatib shu ularga hamroh bo'lib borganman. Ke men ham aytaman, faqat sizda ketmayman, boshqacha ishlaydim. Degan. Gapirganimda adam kulganlar-da. Qanaqa aytasan? Endi men o'zim boshqacha aytaman, u yoq bu yoqda. Dadangiz yo'nalish yoqmaydimi sizga? Yo'q, dadam yo'nalish yoq, hamma shunaqa deb o'ylaydi, lekin dadam adam yo'nalishlari qiyin-da, o'zingni olib qarasang. Hani aytadi-yu, hamma o'zini qo'ldan keladigan yo'l qilish kerak-ku, chiranib u narsani qoyilat olmagandan ko'ra, o'zingiz sal bo'lsa ham qoyilat aytadigan yo'l. Eng muhimi odam bo'lib keldik, odam. Birinchi o'rinda shu. To'ppa-to'g'ri. Siz uchun san'at o'zi aslida hobbimi yoki kasbmi? Yo'q, endi hobbi deb qarasangiz, bu narsani nima deydi, sifatliroq narsa qilishga harakat qilasiz-da. Hobbi deb qarash deganda bir savol berishganda aytdim-da, shu hobbi deb qarash kerak ekan-da o'zi. Endi ishimni qarasangiz, faqat ana nima desa bo'ladi, qo'pol qilib aytganda pul keltiradigan narsalarni etkis keladi yo, pul topish uchun harakat qilasiz-da. A hobbi deb qarasangiz, sal sifatini oshirib, masalan, shunaqa yo'nalish bor-da san'atda. To'yda faqat to'y san'atkor bor. A mashinada ishlatganda eshitgis kelmaydi u anaqa deydigan san'atkorlar ajralgan bor-da. Men xohlayman emas, shu u yoqda ham anaqa qilish kerak, moshinada ham ish kerak. Uning uchun hobbiga qarab qanaqadir qo'shuvlarga o'zingiz ham yaxshi ko'rgandek anaqa qilib yaxshi ko'rib qo'shuvlarni etsa boshqacha chiqadi. Demak sizga pul kerak emas. Yo'q, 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 gap tushunmadingiz. Yo'q, gapni nima deydi, o'rtada bo'lish kerak demoqchiman-da. Jay ham bu yoqqa qiziqib ketsangiz, ana to'yi narsalari bilan hayotdagi shou biznes bor-u, boshqa dunyo boshqa dunyo-da. Masalan, shunaqa qo'shuvlarim bor o'zimni. Umuman eshitmayman, etmayman qaysiligini. Men moshinada eshitgim kelmaydi, lekin to'yda aytsam maza qilib o'ynashadi. Rostdan shunaqa narsa. To'g'ri, to'g'ri bo'ladi. To'y o'ylayman, moshinada eshitib ketyapsiz, har kuni dubala qitim, taqala qitim degan narsani eshitib joningizga tegadi moshinada. Qanaqadir ashula eshitgisi keladi boshqacha. Endi shuning uchun hamma joyda o'zini eshitadigan qo'shig'i bor. Keyin joyi bor-da ish. To'g'risi. Bundan tashqari biror bir boshqa ish bilan ham shug'ullanasizmi? Biznesmi, tadbirkorlikmi? Suvda iching? Suv bormidi bu yerda? Ha, bilmayman. Zahmat jonli. Suvga kirishib ketdim. Yo'q, unaqa narsalar yo'q, shu ijod bilan. A nega endi ko'pincha o'sha Instagramda kostyum shimda? Endi yarashadi. Galstukda ofisda o'tirgan rasmlaringizni ko'p qo'yasiz. Ofisda o'tirsa galstukda nima boshqa ish? To'g'ri, nima balki rahbardir. Hozir anaqa nima deydi? Kiyinish uslubi men anaqa yaxshi ko'raman. Klassikani o'zi yaxshi ko'raman, chunki hech qachon o'lmas ekan-da bu. Ana almashuradi ko'chada har kuni yuradigan narsalarimiz, lekin klassika o'zgarmas ekan. O'shaning uchun qanaqa yo'nalish, masalan, rep aytsamanmi, farqi yo'q, lekin kiyimda ko'pincha mana shu skromni deydimi, nima desa bo'ladi, klassikki narsalarni yaxshi ko'raman. Bu sizga yarashadi do'stim, ochig'i bu do'st sifatida. Bugun Farruhjon bilamiz, taniqli insonlarni o'zlarini fan klublari bor, ya'ni muxlislarini o'sha jamoasi deymizmi, adashmasam sizda ham bor. Bor, to'g'rimi? Ular bilan ko'rishib turasizmi? Albatta, muxlislar bilan shu ofisga kelib turishadi, tug'ilgan kunlarimni tug'iladi. O'zi ko'p bo'lmadi, o'zi yaqinda kimdir shu kelib, iltimos ochinglar deb, men o'zim uni qaramas edim nima narsaga. Shu bitta bola ochib, o'sha yerda yig'ib, odamlarni shu tabriklar jo'natishadi. Mana tug'ilgan kun bilan tabriklar, masalan, anaqa. Nechta ular? Bilmayman nechtaligini, lekin gruppasi bor, gruppada nechtadir ikkitacham shunaqa odam bor. Lekin o'sha fan klubingizdagi muxlislaringiz, ya'ni muxlisalaringiz sizdan ko'ngillari unchalik to'q emas, sizdan xafalari ham bor ekan. Bilasizmi nimaga? Siz ularni o'sha izohlariga javob qoldirmas ekansiz. Yo'q, mana yo'q, ko'nglini olmang. Yo'q, Instagramda u fan klubda emas, Instagramni o'zida pastda, masalan, mana bunaqa ekan, unaqa ekan, bunaqa ekan deb yozishadi-ku, o'sha yerda savol berishadi yo kommentariyalarda. O'shanga javob yozgin deb menga ko'p gapirishadi. Men ham yozmayman ochig'i. Yo'q, u
qanaqadir moment bo'lib qoladi, shunaqa vaqt bo'lib qoladi. Rulda bo'lib qolasiz, har xil vaziyat. Yozaman, yozaman, lekin hammasiga agar yozib yoki mana 99tasiga yozib, bittasiga yozmasangiz, shunchasiga yozing, mani mensimad deydi. To'g'ri. O'shaning uchun oldin yozardim, bir xillarda vaqt bo'lmay qoladi. Endi hammasiga vaqt yozib, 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 vaqt o'zi bilasizlar anaqa. To'g'ri, to'g'ri. Xafa bo'lmanglar. Lekin bu yerda foydalanib, agar o'sha muxlislaringiz xosin tomosha qilayotgan bo'lsa, o'zingizni oqlashingiz mumkin. Mana yaxshilar. Oqlashdan emas, oqlading uyoq-buyoq, g'alati bo'lib qoladi yo, oqlading. Yozsang bo'lar deyman. Anaqa yo'q, bu yerda oqlash kemas, lekin hammaligini nima deydi? Nima yozishayotgan bo'lsa, anaqa o'qiyman. Yomon gap yozsa ham, mana kameraga qarab gapiraman. Yomon gap yozsa ham, arzimagan narsaga ham bizga ham xafa bo'lamiz. Biz ham odam deymiz. Bizni ham anaqa yuragimiz og'riydi. Yomon gaplarga, yaxshi gaplardan xursand bo'lamiz. Ko'p yaxshi gaplar bor, men xursand bo'laman. Hammangizga rahmat deb qolaman. Farruh, adashmasam, bir qiz, bir o'g'illi otasisiz. Karantin paytida oilangizga ko'proq vaqt ajratganingiz bor gap. Mazza qildingizmi? Mazza qildim. Ha. Qizingiz necha yosh, o'g'lingiz necha yosh? Qizim 10 ga kiradi. Ey, qoyili. Kichkina o'g'lim 3 ga. Ota, ota. Ey, yosh 3 ga kiradi. Fuzayli o'g'lim 3 ga kiradi. Mana 26-iyunda tug'ilgan kuni. Shu, xudo xolasi, o'zim mehr kamida ozgina mana shu karantin bo'xona ozgina mehrga ega bo'lib olishdi. Endi mehr berish kerak deyshali. Albatta. Oxirgi mana chiqargan qo'shig'ingiz karantin paytiga to'g'ri keldi, klip qilib mana hozir hamma joyda aylanyapti. Qo'shig'im menga yoqdi, parivoy. Shu qo'shiq mualliflari haqida biroz to'xtalib o'tsak, kim yozdi, kim aranjirovkachi, bastakor, klipni kim oldi? Shahboz degan ukamiz bor. Bilasiz, ko'p san'atkorlar qo'llagan. Shu bolalar yozgan shu qo'shiqni. Ancha bo'lgan ekan bunga. Men eshitib qolib shu yaxshi ko'rib, o'shanda etaman deb qo'ydim. Ancha bo'ladi bunga. 3 yilmi, 4 yil oldim bo'ladi-da. Bu prosta qo'shuvni qanaqa yo'nalishda qilishga qo'rqyapman. Keyin parirov qo'shuvlari bor-ku ustozlarimiz. O'shanga qo'rqib hamma parirov degan qo'shiq qo'yman deganda. U parizot ekan. Yo'q, yo'q, parirov sanamlar bor-ku. O'shanga o'sha shular deb hamma ana qilgandan keyin odam qo'rqadi-da. Keyin o'zimni yo'nalishimda shu harakat qilib Jasur Badalbayev bilan birgalikda shu Jasur akam bilan aranjirovkasini qildim. Shahboz muallifi qo'shuvni shu birgalikda shular qildik, tayyorladik. Mana shu kliplarda ishtirok etuvchi qizlar bor, bir-biridan chiroyli, chiroyli qizlar bor. Oila endi qanday qaraydi bunga? Rashq qilishadimi? Yo'q, yo'q, mana. Kelin posha rashq qiladilarmi? Yo'q, umuman. O'ta zamonaviy qizlarni taklif qilasizlar endi haligi kliplaringizga. Nahotki, nahotki. Shuni atayin men so'ramaydim. Nahotki. Yo'q, yo'q, umuman. 1% emasdi. 0001 emasdi. Hozir sizni o'ynab kuladigan paytingizda endi hali kinoda aytganda dokument chatam oilangiz. Lekin oilangizsiz. Ha. Oila muqaddas-ku. Oila muqaddas. Oila birinchi o'rinda. To'g'ri. Agar ayolingiz aytsa-da, endi kelin mana ko'rayotgandirlar. San'at yig'ishtiring, yo oilam deng. Ko'pincha buni ayol xonandalarga nisbatan ko'p ishlatamiz, ko'p so'raymiz. Erkaklarga ham shunaqa bo'lib qolishi mumkin-da endi. Har kuni o'yin kulgidan keyin to'g'ri kam ko'rishadi sizni uyda ijod bilan ko'chada yurasiz tadbirlar to'y hasham viloyat voha xullas o'shanaqa paytlar bo'lganmi bo'ldi yoki san'atni tanlang yoki bizni bo'lmagan endi baribir endi hamma sohada ham baribir bor deb o'ylayman baribir nima desa bo'ladi safarga ketish yoki nima masalan bu sohani tashlab anu sohimani kutib turgani yo'q quchoq ochib kelsang mana bunaqa bo'ladi debdi baribir hech kim bilmaydi bu narsani dadangiz Ravshan aka hech mana bu qo'shig'im shuncha yil bo'ldi ijro etganimga shuni boshqatdan yangi musiqiy sayqal qilib shuni ijro etgan bu zo'r xalqni diliga yetib borgan deb aytgan paytlar bo'lganmi? Yo'q, aytganlar, men keyin o'zlar bilan maslahatlashganimda yo'q, buni eta olmas ekanman, men zanimatchi qilib ko'rdim deb ko'p maslahatlashganmiz-da. Aytaman, u odamni yo'nalishdagi qo'shuvlar baribir odamni ovozlari bilan odamlarga singib bo'lganda. Uni hozir men qilib yo zo'r bo'lib ketishi ham mumkin, lekin yomon tarafi ham bor-da. Kulgili holatga keltirib qo'ysa, bor anaqani ham yo'q bo'ladi-da. Xatarliroq-da. Shlager yo hit bo'lgan qo'shuvni boshqatdan hit qilish ham. Dadasi zo'r aytdi, o'g'li aytolmadi. O'sha gaplar ham kerak emas. Undan ko'ra qanaqadir yangi ijod qilib yo qilishim mumkin, keyinroq sag'al ozgina nima deydi. Shu vaqt ko'rsatadi deydi-yu o'zini, vaqti bor-da o'zini. Juda ham yaxshi. Farruh do'stim, ana endi ko'rsatuvimizning eng kutilgan lahzalari. Sizga blitz savollar beraman. Beramiz, to'g'ri. Siz
tez javob berishingiz kerak bo'ladi. Uyalish tortinish yo'q. Ichida balki nima deydi, hazil savollar bor, uni jiddiy qabul qilmang. Bu hammasi kayfiyat ko'tarish. Ertalab endi mana 8 necha bo'ldi? Shunday paytda rosa bir qaymoqda ketadigan savol. Tayyormisiz? Boshlaymiz. Instagramga qoldirilgan qaysi izohga yurakcha shaklini bosgan bo'lardingiz? Birinchisi, supersiz. İkincisi, baxtli bo'ling. Uchinchisi, sizni sevaman. Baxtli bo'ling. Baxtli bo'ling, yashang. Shohsupada kimni qaysi o'ringa qo'ygan bo'lardingiz? Farrux Komilov, Farrux Ahmedov, Farrux Raimov, ya'ni Mango guruhini sobiq. Mandan boshqa ikkalasini. Odam o'ziga o'zi javob bermaydi. Yo'q, bittasini tanlamayman lekin. 1 2 3 qo'yishingiz kerak. O'z qo'yib o'rasiz, oxiraman-da. O'z qo'yib o'ring, oxiraman. Rahmat, u ham do'stim. Har bir o'zing o'zidan qo'yasiz. Yo'q bu. Nima o'ziz qo'yasizmi? O'zingizlardan bo'lsa. Shuncha ular savollar bo'ladi. Sizlar o'zlari qo'ysin. Ikki kishilik guruh tuzilsa, guruhga kimni taklif qilgan bo'lardingiz? Ummondan Zohidni, Bobur Paradisni yoki Ali Otajonovni? Ichida hammasi bilan yaxshiman, lekin Ali Otajonov bilan nima deydi? Aytdingiz-ku, telefonlashib turasizmi deganda, yaqinroq-da, masalan, yaxshiroqmiz-da. Chunki Ali Otajonov endi o'rtog'im bo'lganicha chaqirdi, lekin Zohidni ham chaqirardim. Zohid bilan ham yaxshiman. Keyin duetga ularni. Yo'q, keyin duetga emas, Zohidni ham chaqirib yuboraman oxiri baribir. Ali Otajonov ham Zohidni ham chaqirib yuboraman. Davom etamiz. Kechasi yer qimirlasa nima qilasiz? Bolalarni olib hovliga qochasiz, kelinni uyg'otib hovliga qochasiz, seyfni olib hovliga qochasiz, hammasiga ulguraman. Alloh biladi unisini. Endi faribirga birinchi bo'lib menim chiqmay, bolalarini olib qotsa kerak deb o'ylayman. Hammani uyg'otgan holda-da. Bunisini ham o'zingiz o'qing. Konsertda boshlovchi ismingizni xato aytib yuborsa, nima qilasiz? Juda ko'p bo'lgan. Boshlovchini so'kasiz, arazlab sahnaga chiqmaysiz, boshlovchini xatosini to'g'irlab, qo'shiq kuylayverasiz. To'g'irlab, xatosini ham to'g'irlamasdan qo'shiq kuylayveraman, chunki u ataydan qilmaydi hech qachon. Qanaqadir adashib ketgan joy bo'lishi mumkin. Hayajonlanib qolishi. Menda juda ham ko'p bo'ladi, hech ham uni anaqa joyi yo'q. Qaytanga kulaman, maza qilaman. Zo'r bo'ldi deyman. Bu ham bitta piar. Davom etamiz. Telefoningizda onangizning rasmlariga joy yetmayotgan bo'lsa, nimani o'chirib tashlagan bo'lardingiz? Hammasini. Instagram'da, Telegram'da, Odnoklassnikida hech birini o'chirdim. Hammasini. Qaysi filmda bosh erkak rolini ijro etgan bo'lardingiz? Titanik, Agent 007, Romeo va Julietta. Yo'q, bilmadim. Endi ana aytdi-yu, hangoma-yu bu. Yo'q, nima yoqdi deysiz? Bu savol yoqdi sizga. Agent 007 o'ynasangiz bo'ladi masalan. Endi baribirga yana bitta narsani izoh o'tib ketaman. Bizdan o'zbekchiligi to'g'ri kelmaydigan joylari ko'pdi u kinolarni. Masalan, tushunyapsizmi? O'shani o'zbekchalab 40 tasa silboyda o'ynasa bo'ladi demoqchiman. Montajlashga ustamiz. Yo, agar 40 qiladigan o'zbekchiroq mentalitetga to'g'ri keladigan qilsa 007 o'ynagan bo'ladi. 007. Ushbu filmga partnyorlikka hozir sanab o'tilgan. Taklif qilasiz. Zarina Nizomiddinovani, Oydin Yusupovani yoki Sevinch Mo'minovani? Nima faqat shunaqa savol beryapsizlar? Hammasi anaqa ismini aytib, kimnidir aytib. Bu savolning mazmuni shunaqada. Shunaqami? Ya, ya. Oshni sabzsiz qilmaganidek, buni ham savolni o'ziga yarasha mana shunaqa tanlash imkoniyati. Tanlash imkoniyati bo'ladi. Misol uchun men Zarina Nizomiddinovani tanlagan bo'lardim. Siz aktrisa. Men Sevinch Mo'minovani tanlagan bo'lardim. Siz ko'ryapsizmi? Chunki shodon. Oydin Yusupov sizga qoldi. Mayli, Oydin Yusupov men tanladim. Mana uchalamiz uchdan tanladim. Lekin bu yerda bittasi ham chiqib ketgani yo'q. To'g'ri to'g'ri. Ushbu ko'rsatuv tugab ko'chaga chiqqanda yordamchingizga nima deysiz? Ko'p gapirib yubordim deysizmi? Ko'p gaplarni ayta olmay qoldimmi? Ey xudoga shukr, qutildim deysizmi? Nima kamchilik bo'ldi? Shu ko'p gapira olmadimmi deb so'rashim mumkin. Lekin qutildim, unaqa narsa bo'lmaydi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, xalqimizning sevimli ijodkori Ravshan Komilov sizga kim bo'ladi? Sirdosh, ustoz yoki xomiy? Sirdosh, do'st, hammas. Hammas. Yoshligimda homiy ham bo'lganlar. O'sha et berganlar o'zlari ham nechidir yoshgacha. Endi hozir endi kop-katta kishi bo'lib qoldik o'zimiz ham endi. Ularniki tavarruk, sekinroq olavermaysizmi? Yo, do'st, do'st, ustoz, hamma narsa. Sirdosh. Sirdosh, do'st. Yana bir oxirgi savolim. Hech Farrux Komilov degan insonlarni eshitganmisiz? Xorazmlik bitta san'atkor ham bor. Ha, bilasiz. Ko'rishmaganman. Yo'q, men ko'rishmaganman, lekin bor. Chunki nega Instagramimda men nimagadir ana bilasizmi, ana yonigimda belgilasa sizda chiqadi-da. Kimdir meni belgilabdi deb ichiga kirsangiz,
boshqa Farruh Komilov tushunmayapman deydi. Bunda qarasam suhbat bo'lganda Farruh Komilov kim ekan bu deyapman deydi. Yapilash bunda ana qilsam kliplarini ko'rsam Farruh Komilov Xorazmda ijod qilar ekan, Farruh Komilov ekan ismlari deydi. O'shanda bilganman, lekin yuzma-yuz ko'rishmaganmiz, lekin Farruh Komilov degan san'atkor borligini eshitganman, bilaman. Haligi aytadi-yu, haqiqiy Mavluda Silxo'jayeva men bo'laman dedi. Xuddi shunaqasidan. Farruh Komilov bilan hozir Farruh Komilov bog'lanadi. Qiziq bo'lsa kerak. Ha, mehr ko'zda didor shirin azizlar. Telefon qilasiz. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jonlimiz og'a. Jonlimiz, yaxshimisiz? Rahmat. Neredasiz? Men Xorazmdaman, Urganchdaman. Ey, yashang, yashang. Farruh bilan gaplashyapsiz-a, Komilov bilan? Qaqam, hamma. Yaxshimisiz? Rahmat. Ravshan aka, yaxshimi? Demoqchi edim, Ravshan akani Farruhdan so'raymiz-da. Farruh hamma shunaqa deydi, Ravshan aka yaxshimi deydi. Ha. Ana uni o'g'illari emasman, adashimiz bor. Toshkentdan uni o'g'illari deyman. Ha. Hamma sizni shu Ravshan Komilov o'g'li bo'lsa kerak deb o'ylaydi-da, Xorazmda ham farzandlari bor ekan dedi. Ha. Bu Toshkentdagi Farruh Komilov bilan Ravshan akamiz haqiqiy o'g'illari bilan tanishmisiz? Salomalik qilganmisiz? Ish bo'lmasa ijtimoiy tarmoqlarda? Yo'q, bir marta ko'rishganmiz. Xorazmga konsert kelganlarida Avestoda konsert bo'ldi. Nimadir tadbirga kelishgan, o'shandan ko'rishganmiz. Bu paytda men ashula aytmasiz edim hali. Ha, o'shaning uchun men bilmadim. Ha, odam xijolat qilib qo'ydilar lekin. Bizni adashimiz ismimiz ham familiyamiz ham bir xil deb man gapirganman yoniga borib biroz shunga tushganmiz keyin ha xursandman deb qo'yganlar shu paytda duet etish niyatim bor lekin juda nozik tomonga keldiz birinchi tanishib oling to'xtang birdaniga endi hamma narsaga egalik qilaman demak Farruh Komilov bilan Farruh Komilov gaplashadi marhamat assalomu alaykum assalomu alaykum okey tuzumisiz charchamayapsizmi yaxshi yuribsizmi rahmat uydagi xudoga shukur rahmat charchamayapsizlarmi uydagilar yaxshimi rahmat ustoz yaxshimilar rahmat kattakon okey man lekin eslolmadimda tag'in xafa bo'lmaysiz lekin o'sha Xorazmda bir marta ko'rishganmiz deganingiz uchun endi unga ham 4-5 yil bo'ldi manimcha man ancha bo'lgan ekan endi qo'shuv unda aytmasdim deyapsizu o'shanga man hozir aytayotgandimda man ko'rishmagan edim lekin ular bilan deb gapirdimdami lekin bilaman Farruh Komilov degan san'atkor borligini manga ko'p anaqa atmetka qilib qo'yishadi deysizmi adashib atmetka qilganda siz profilingizga kirib ko'ramanda ha shu anaqa Xorazmda qo'shuv yetar ekanlar deb xudo xohlasa yaxshi kunlarda nasib qilsa ko'rishib qolamiz xudo xohlasa inshaalloh Farruh aka manda ham shu niyat bor xursandman siz bilan gaplashganimdan rahmat inshaalloh toshkentga borganda обязательно siz bilan ko'rishamiz endi man sizga yozmoqchi bo'ldim keyin o'zimdan nima topmadimda baribir bir nima sabab bo'ldi mana sabab bo'ldi bir narsa mana MyFiles kanali sababchi bo'ldi hozir yetdilar yo'q bo'ldi bo'ldi xudo xohlasa keling mehmon qilamiz xudo xohlasa ha siz bilan duet aytish niyatim bor aka xudo xohlasa nasib qilsa albatta inshaalloh xursandman sizbilan tanishganim rahmat sog' bo'ling salom deb qo'ying kinolaringizdan ko'rganman aktyorchilik mahorat hammasi zo'r yo'q ey rahmat echi vaqti bor men bunaqa hozir muxlislar ham kulib oladi hozir rahmat sog' bo'ling bezovta qildik sizni rahmat sog' bo'ling inshaalloh ko'rishamiz xudo xohlasa xudo xohlasa yaxshi kunlarda rahmat rahmat okey sog' bo'ling Farruh Komilov Xorazm aloqadamisiz allo ha yashang uylanganmisiz uylanmaganmisiz yo'q yo'q uylanmaganman hali bo'ydoqman ha to'y qilsangiz albatta Farruh Komilovni olib boring niyat bor ha albatta olib boring Farruh Komilov xizmat qilsinlar ungacha siz yig'ib qo'yingda bu yog'ini Farruh Komilovni to'yda Farruh Komilov ha voy lekin boshlovchilikka bu yoqdan omon omonchilar chaqiringda katta rahmat ijodingizga omad muvaffaqiyat uydagilarga hamma hamma xorazmliklarga salomlarimiz rahmat sog' bo'ling rahmat tanishganimdan xursandman sog' bo'linglar sog' bo'ling Farruhjon rahmat rahmat bu dasturimizning mehr ko'zda sahifasi edi mana ikkita Farruh Komilovni biz rahmat boringlar sog' bo'ling sog' bo'ling qani endi
Zor. Zor mu? Ya bir yok. Bu yani zor. Bayağı zordan böyle yaptınız. Zor diş gerek de. Zor zor. Yaşayın Faruk. Omad dileyimiz. Rahmet koyduk. Faruk ismi, ha? Özü çıraylı. Ne dedi? Haliki icadiyem. Kudu şimdi daima gur kurasın. Hamişe şimdi çıraylı koşullar yaratıp halkımızın daima itibarı da itirafı da böyle göreyim diyemiz. Rahmet koyduk. Çakır genelik rahmet. Sağ olayım. Yine kendi gepleriz bu sır atıp kalayım. Ya ya rahmet. Aldığımızda etkeniz yaxşı oldu. Endi ko'p kuttirmasdan, do'stimizni ko'p qiynamasdan. Qiynamaylik bolani. Yaxshi insonda shu sahnaga taklif qilamiz. Ustoz Zodaxonanda Farruh Komilov shohidan kuylab beradi. Rahmat.